Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga haqiqiy yirtqichni tanishtiraman. Ko'rinishidan bu oddiy mototsikl, lekin bu shunchaki oddiy mototsikl emas. Bu 2 tonna yuk ko'tara oladigan samoosval mototsikl hisoblanadi. Samoosval sistemasi qanday ishlashi agar sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, video davomida qanday ishlashini ko'rsataman. Wow, bu yerda 200 kub объем dvigatel, kuchli va ishonchli, eng muhimi yoqilg'i sarfi kam, quvvati nihoyatda baland. Maxsus gidravlik tizim orqali yukni ko'tarish va tushirish juda ham oson. Eng muhimi, silindr sistemasiga 8 tonnaga garantiya bor. Bemalol bitta filni bolasini yuklab shahar aylantirsalaring bo'laveradi. Bu texnika yuk tashish uchun juda ham ideal hisoblanadi. Qurilish, bog'dorchilik, ishlab chiqarish sexlari umuman olib qaraganda yuk tashishdan muammo yo'q desa ham bo'laveradi. Bu 2 tonna yukka turuvchi mototsiklimiz model nomi Leon hisoblanadi. Oldida balon razmerlari 12 ga 5 lik va oldida ikkita mustahkam 63 lik vilkalar joylashgan. Zamonaviy tablo, benzin baki 24 litr hajmda, объем dvigatel 200 kub va qo'shirama hisoblanadi. Oldida udob sideniyalari bor. Bortlarini razmeri 2 ga 1.35 va zil sistemada ochilib yopiladi. Umuman olganda dahshat. Motor ishlashiga ahamiyat bering. Motorda prям kuch, g'ayrat namoyon bo'lib turibdi. Kardanda aylantirishini ko'rishingiz mumkin. Motor juda ham quvvatli. Original Zonshen motor hisoblanadi, yaponskiy karburatorlar bilan. Hozir bu mototsiklimizni bortini qanday ko'tarilishini sizlarga ko'rsatib beraman. Oba! Silindrimiz 3 ta qavatli bo'lib va 3 ta qavati ham oxirigacha ochiladi. Silindr o'ziga 8 tonnaga Vodimoto kompaniyasi tomonidan kafolat beriladi. Bu mototsikl emas, mana nuqtai nazarimdan bu haqiqiy mashina desak ham bo'laveradi. Agar 2 tonna yuk yuklab ko'rsatishimizni sinovdan o'tkazishimni xohlasalaring, kommentariyada plus belgisini albatta bosib qo'yinglar va nima deb o'ylaysizlar? 2 tonna yukni ko'tarib to'ka oladimi, ko'tarib to'ka olmaydimi? Buni ham albatta kommentariyaga yozib qo'yinglar. Bu maxluqimizning narxi $2470. Respublika bo'ylab Vodimoto kompaniyasi tomonidan yetkazib berish xizmatimiz bor. Agar sizga ham xuddi shunaqangi maxluqlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Vodimoto kompaniyasi bilan darhol bog'laning. Sizga arzon, sifatli va kafolat muddati uzoq texnikalarda har doim taklif qilib qolamiz. Like bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab do'stlarimizga videoni ulashamiz. Keyingi videolarimiz bundan-da qiziqarliroq bo'ladi.